Sotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining birinchi qismi 25 dekabr sanasi 2022 yil. Xo'sh. So'raymiz Nexia'dan. Aka. Nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. 5600'dan. 5600'dan yil nechi? 2009. 2009. Mayli aka. Salomat bo'ling. Mana. Yangi sayohatlar bilan boshlamoqchimisiz? China Motors kompaniyasi buni sizga taqdim etadi. 28 noyabrdan 28 dekabrgacha bizdan elektromobillar, minibuslar va yuk avtomashinalarini xarid qiling. Turkiya va Misrga bo'lgan 3 yo'llanmadan birini egasiga aylaning. Batafsil ma'lumotlarni pastdagi nomerlardan olishingiz mumkin. China Motors xalqaro. Bek Buxoro kanalini Moskva va Moskva oblastida yashayotgan obunachilari diqqatiga, kim agar immigratsioni to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirib chiqib qilish maqsadida bormoqchi bo'lsa, mana shunday Comfort mashinalarni sizlarga taklif qilib qo'yamiz. Avtomashinamiz qulayligi zo'r, zaryadchiklar bilan jihozlangan. Qishni kuniga mana shunday Comfort bilan mashina bilan borsangiz, umuman qiynalmaysiz. Narxlariga chegirma bo'l, kanal nomidan telefon qilgan mijoz uchun. Avtomashina zo'r, akamiz Buxoroni farzandi. Sizlarga taklif Aga, assalomu alaykum. Nech yildan qaytdi aka? 8dan. Yili nechchi? 13. 13-chi yil 8000 dan qaytibdi. Mana. Aka, tushirasizmi? Mayli, mayli. Aga, yaxshimiz. Aga, assalomu alaykum. Nech yildan qaytdi aka? 9800 ga beramiz. 2019 metallik. 89 ming yurgan aka. 89. Mexanik korobka. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 708 53 50. Mana shu telefon nomeringizga aloqa chiqasizlar. Mayli aka. Xo'sh, damas nechidan qaytdi aka? Matizdan so'raymiz. Aka, assalomu alaykum. Nech yildan qaytdi Matiz? 5,5 mingdan qaytdi. 5,5 mingdan yil nechchi? 17. 17 mi? O'g'ilgayni xizmat qilingda nomer bermayapti. Nechidan qaytdi aka? Assalomu alaykum. Nechidan qaytdi? 32dan. 32dan yil nechchi? 8. 8 mi? Ha, ha, mayli. Mana. Aka, nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. 48dan. 48dan yil nechchi? 13. 13, mayli aka. 13 4800dan qaytibdi. Bitta mashina ham qulab qo'ydilar shu yoqqa, o'chirat bo'laydi. Havasi yo'ndan chiqaydi-chi ham qaqlay. Aka, nechidan qaytdi? 5dan qaytibdi. Sparkdan so'raymiz. Aka, nechidan qaytdi? Yaxshimisizlar? 8dan yil nechchi? 14. Mana. Aka, nechidan qaytdi bu? Ey boşluk. Xo'p. Aka, Matiz nechidan qaytdi? 5,5. 5,5 yil nechchi? 16. 5,5 dan qaytibdi. Captiva'dan so'raymiz, assalomu alaykum. Aka, tushirasizmi? Nech yildan qaytdi aka, yaxshimisiz? 27. 27dan yil nechchi? 18. Mayli aka. 18 27dan qaytibdi. Xo'p. Damazdan so'raymiz. Aka, nechidan qaytdi, assalomu alaykum? Nechidan qaytdi? 6300. Yil nechchi? 14. 14. Telefon nomeringiz tez ayting. 99lik 113 58. Mana shu telefon nomeringizga aloqa chiqasizlar. Damas 2. Aka, nechidan qaytdi? 5dan aka. Yil nechchi? 13 5dan qaytdi. Mana. Ozgina tutadim o'shun. Aka, nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. 14 4dan qaytdi. Yil nechchi? 7 mayli aka. 4000 dan qaytdi 7-chi yil. Damas nechidan qaytdi? Demoqchi edik. To'xtamadilar. Qush. Nechidan qaytdi aka? Nexia'dan so'raymiz. Aka, nechi puldan qaytdi, assalomu alaykum? Nechi puldan qaytdi? Nima? Nechi puldan qaytdi mashin? Qaytdi-ku. 4000 deb bo'ldi. 4000. Bozor savdo qildimi? Ha, bozor qildim. Nechi? Nechi? 3800 qildim. Yil nechi? 2001 mi? Sonsa? Mayli aka. 3800 qildi sonsa. Aka, tushirasizmi? Nechidan qaytdi aka Lacetti? 1,5dan. Yili nechchi? 1,5. Telefon nomeringiz ayting. 97 282 0. Mana shu telefon nomeringizga aloqa chiqasizlar mana. Damazdan so'raymiz. Nechidan qaytdi aka? Nechidan qaytdi? Yuravering. 7300 yili 16 edimi? 19 7300'dan qaytibdi. Aka, nechidan qaytdi, yaxshimisizlar? 1800'dan qaytdi. 1800'dan yil nechchi? 13. 13 telefon nomeringiz ayting. 90lik 510 77 88. Avtomat korobka. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa mana.
Aka Nexia nechidan qaytdi yaxshimisizlar? Nexia 5.5 dan yil nechchi? 13. 13 5.5 dan qaytibdi. Mana cho'taq tikna arzon bo'libdi bozor. Aka nechidan qaytdi? Nech puldan qaytdi aka? 4.5 dan yil nechchi? O'yin telefon nomeringizni ayting. 94. 326 36 55. 99 kodlik. 94likmi? 94lik kod mana. Nechidan qaytdi aka? Nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. Xolizasin 4000 dan qaytdi. 4000 dan yil nechchi? 12. 12 mi? Ha, ha. Aka nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. 9300. Yil nechchi? 16. 16 9300 dan mayl akajon. 16 9300 dan qaytibdi. Matiz nechidan qaytdi? 3250 yil nechchi? 9 mayl aka. Mana. Togo nechidan qaytdi? Nechidan qaytdi? Yuravering. 4200 dan yil nechchi? 10 mayl aka. 10 4200 dan qaytibdi. Aka Koval nechidan qaytdi yaxshimisizlar? Oldizlarmi? Nechiga oldizlar? Yil nechchi? 12 8.5 voltli avtomat. Mana. Aka jon nechidan qaytdi bu savolik? 7 dan yil nechchi? 2009 mayl aka. 2009-chi yil 7000 dan qaytibdi epika. Mana. Nexia nechidan qaytdi aka? 5600 dan qaytdi. 5600 dan yil nechchi? 11 gibrid chiqardi. 11 gibrid. Telefon nomeringizni tez ayting. 91lik. Ayting. 245 68 98. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar mana. Spark nechidan qaytdi aka? 6300. 6300 yil nechchi? 14 mayl aka. Telefon nomer nolish kerak edimi deymanda. Zo'r ekan. Batist nechidan qaytdi? Nechidan qaytdi? 7. Yil nechchi? Yuravering. 2006-chi yil 3700 dan qaytibdi. Matiz. Nexia nechidan qaytdi aka? 6700 yil nechchi? 14 6700 dan qaytibdi. Ha, aka Bek Buxoro. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Nechidan qaytdi aka? 9000 ga oldizlar. Ha, 22. Salom aytamiz. 22 9000 ga oldizlar obunachilar. Aka Matiz nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. Sotildimi? Savdo ko'rmadi. Necha aytdiz? 4500. 4500 aytdiz. Yil nechchi? 15. 15 mi? Mayl aka. 15-yil 4500 aytilgan savdo ko'rmagan. Aka nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. Ha. Qallam, bitta choy qayib qo'ydilar, bunoqa qilib yo'q deganlarda. Yaxshimisizlar aka? Aka nechidan qaytdi? Ha? 3700 yil nechchi? 6mi? Mayl aka. 6-yil 3700 dan qaytibdi. Akalar Lacetti nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. Nech 8.5 dan yil nechchi? 12. 12 mayl aka. 12-yil Lacetti 8.5 dan qaytibdi. Mana. Aziz obunachilar, sotilgan va qaytgan avtomobil narxlarining birinchi qismini yakunlaymiz. Xudo xolasa, ikkinchi qism, uchinchi qism, to'rtinchi va itakdali ko'proq qismlar qilishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni asranglar.